Mana, hurmatli aka-ukalar, ko'pchilik o'tkir навоз kerak boqishga deydigan aka-ukalarimiz uchun mana tayyori, nasib bo'lsa boqaydigan навоз lardan biri. Xudo xohlasa, tish buzgani yo'q ekan. Nasib bo'lsa, mana biz Samarqand, ya'ni Pazdarg'om, Zarbdor, ha aka? Zarmon, ha? Ha. Zarmon mahallasidamiz. Mana akamiz xonadonlarida. Навоз cha hali yosh, tish buzmagan. Holati juda ham ajoyib, стойка lar joy-joyida. Mana, e'tibor bering. Turishiga qarang buni, aka. Nechi qo'yamizmi turishiga? 5 mi? Mana. Aka, bo'yi baland nechi deysiz buni? Bo'yi, O'tkir aka, o'lchaganda biri 45 edi, orqa tomoni biri 48 edi. Endi oldi tortadida, biri 45 bo'ladigan bo'lsa, mana навоз. Demak, onasi Eston, Eston, otasi otasi Simental. Simental. Gibrid nasib. Gibrid. Gibrid. Yeyish, ichishi Ishiga yaxshi. javob. Endi aka, kunjara punjaraga o'tdimi, o'tmadimi? Kunjara bir qism, bir qism, bir haftadan beri yalatyapman. Ungacha Kepak yeb yuribdi. Ha. Mana. Mana akalar, навоз. Mana навоз, aka ukalar, bo'y balandligi zo'r ekan. Hamma joy joy joyida. Alloh nasib qilsa, boqishga juda yaxshi variant ekan. Aka, shu boqishga ham, taroziga ham, shu qarang, taroziga ham, naqd pulga ham aytsangiz buni. Taroziga ham kelishamiz, aka. Narxga ham kelishamiz. Aka, taroziga nechidan beramiz? Taroziga 65 dan bersin, aka. 65 dan, ha? Ha. 65 dan taroziga. Naqdgachi, aka? Narxga 45 bersin, aka. 45, aka. Kelishadigan joyi bor, aka. Kelishtirib beravering, aka. Kelishtirib beramiz, aka. Shu kelgan odam xafa qilmaymiz, aka. Kesin, aka, bozordagidek xohlasa 1 so'm so'rasin, ha, aka? Shunday. Ha. Xohlasa 1 so'm so'rasin. Mana yelka qopqoqlarini ko'ringizlar, akalar. Mol yaxshi mol. Endi biz to'liq ma'lumotini berib ko'rsatishga kelganmiz. Nazar solaylik, akalar, bo'yniga, oyoqlariga, orqa kengliklariga, qopqoni kengishligiga, hamma joyiga. Gaziga e'tibor beraylik. Mana. Mana. Bo'yi biri 45 dedingiz, ha? Ha. Biri bo'yi biri 45. Mana bo'yinlari. 48 orqasi ekan. Dimg'uzalari baland ekan. Oshay. Nasib bo'lsa kiloli ho'kiz. Mana. Orqalari mana. Aka, kelgan odam norozi qilmay Shunday, aka. kelishtirib berasiz, ha? Niyat nasib Kelishtirib bo'lsa sotish. Sotish maqsad. Baho sotmaydi. Qaytaring, aka. Kuchli molda baribir mana shoxidan bog'langan holatda mana. Ekranda raqamlarga bemalol murojaat qilamiz. Telegram gruppamiz O'tkir lokatsiyalari, telefon nomerlari, rasmlarini tashladik. Bemalol kelaverasizlar, aka ukalar. Aka, emlanishlari bo'lgan. Emlanishlar hamma narsasi bo'lgan, aka. Aha. Hurmatli aka ukalar, mana xonadondan olingizlar. Ko'pchilik virusdan qo'rqyapti-dagini, mana shu kasallikdan. Demak, bozordan olmayapti. Mana akalar, xonadondan, egalaridan, ya'ni o'sha yerda mana sigirlari ham shu yerda mana. Ha, soppa sog'lom. Hammasi. Nasib bo'lsa kelishtirib beraverasiz, ha, aka? Shunday. Kelishtirib. Aka, charchamang ishingizga, Alloh baraka Sog' bo'ling. Katta rahmat. Obunachilarga salom. Like bosaveringizlar, to'xtamasdan. Qo'l ko'tarib qo'ying, aka, o'zingiz ham bir qarab. Shunday. Qishloqdagilarga. Rossiyadagilarga salom. Aka, Alloh ishingizga, kasbingizga baraka bersin. Shunday bo'lsin. Charchamang, aka. Olgan inson ham baraka topsin, aka. Shunday, baraka topsin, aka. Mana.